Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Demak, bugungi efirimiz ham insonning aqli yoki mental tanasi haqida. Manba sifatida Blavatskaning yashirin ta'limot asari, Ani Bizant asarlari ham shu jumladan kiritilgan. Avvalambor, mana shu bugungacha o'tilgan tanalarning barchasi insonning ongini ifodalashini eslatish kerak. To'g'rirog'i bu jismoniy tana, efir, astral, mental va yuqori tanalarimiz hammasi inson ongi hamda ruhining murakkab tuzilishi hisoblanadi. Oxirgi ishtiruvda 7 darajadan iborat o'sha aqliy mental tananing tuzilishi haqida qisqacha bayon qilindi. Bu tanamiz 3 pastki, 3 yuqori va 1 oraliq qatlamlardan iborat. Pastki darajalar pastki manasini, yuqori 3 daraja esa yuqori oliy manasini hosil qiladi. Va bugun mental tana haqidagi suhbatni davom ettirib, yuqori manasning ta'rifiga o'tishdan oldin, quyi yoki pastki manasning yuqori manas bilan aloqasi qanday saqlanib qolishi haqida qisqacha aytib o'tish joiz. Chunki bu aloqaning uzilishi odamni hayvonga aylantiradi. Ya'ni faqat o'z ehtiroslariga, o'z xohishlariga, hayvoniy instinktlariga ergashib yashashiga olib keladi. Boshqacha qilib aytganda, eng yuqori manas bu juda ham nafis ong shakli. Inson tanasidagi aqliy tana orqali namoyon bo'ladigan pastki manas esa bu shunchaki insonning intellekti. Va har bir insonning vazifasi mana shu oliy hamda pastki manaslarni bog'lash. Aniqroq tushunish uchun oliy manas bu yorug'lik manbai, bog'lovchi bir sim va pastki manas esa mana shu yorug'lik beruvchi lampochka sifatida tushunish kerak. Va aqliy tananing ko'prigi bu teskari aloqa vazifasini o'tab, u orqali energiya quyi manasdan yuqori manasga uzatiladi va aksincha. Bu esa barcha o'tgan hayotlardagi tajribalar haqidagi ma'lumotlar aslida. Endi oliy manasga o'tsak, 3 yuqori mental darajadagi guruhlarda nozikroq, nafisroq, yengilroq g'oyalar hamda mavhum fikrlar shakllanadi. Bu darajalarda yashovchi yoki mavjud bo'lgan ong turli tasvirlar va o'ziga xos fikrlardan tashqarisida bo'lgan yuqori tebranishlardan mavjud aqliy energiyasi oqimlarida harakat qiladi. Mana shu yuqori darajalarning birlashgan guruhi arupa yoki shaklsiz deb nomlanadi va insonning 5 tamoyilini yoki eng oliy manasini anglatadi. O'zini anglashning o'lmas prinsipi bo'lgan mana shu oliy manas insonning ruhiy ongining ifodasi. O'z tabiatiga ko'ra oliy manas cheksiz, ilohiy, erkin, go'zal, mafhum, maxfiy va muqaddas tomonga intiladi. Bu esa u uchun o'sha haqiqiy ma'naviy bilim eshiklarini ochadi. Shunday qilib, aqliy mental qatlamning eng yuqori va eng past darajalariga ko'ra odamda ongning 2 tashuvchisi yoki ongning 2 darajasi mavjud ekan. Shuning uchun aqliy tana pastki aql va pastki manas yoki yuqori aql va yuqori manasga bo'linadi. O'zi tana atamasini ma'lum chegaralarga ega bo'lgan shaklga ega bo'lgan bir narsa deb tushunish kerak. Chunki oliy manasdan boshlab ongni tashuvchilar aniq shaklga ega emas va ular uchun cheksizlikka intiladigan nurlar shakliga ega bo'lgan yorug'lik manbasi yoki elektromagnit maydonga o'xshash maydon shakliga ega bo'lgan yorug'lik manbasi sifatida tavsiflash ko'proq muvofiq bo'ladi. Endi bizning mental tanamiz nimadan iborat? Aqliy tanamiz qurilgan material bu bizning fikrlarimiz. Kundan kunga, yildan yilga, ko'p umrlari davomida inson o'zining mental tanasini bunyod qiladi va doimo rivojlantirib yaxshilaydi. Ma'lum bo'lgan, o'zlashtirgan narsalar haqida, ma'lumotlar haqida mulohaza yuritish va analiz, tahlil qilishga ko'proq e'tibor berish orqali aqliy tanamiz o'sadi, kengayadi, nafisroq va kuchliroq bo'ladi. Mehrga to'la, sof va shiddatli, ma'lum taranglikdagi fikrlar aniq, yorqin va sof fikr shaklini yaratadi. Shu sof, mehrga to'la fikrlar bilan to'lgan mental tananing moddasi doimiy harakatda bo'lib, yorqin ranglarning har xil tuslarga boy chiroyli kamalagi bilan jimirlab, porlab turadi. Mental tana avval shaklga ega, lekin uni oddiy yoki astral nazar bilan ham ko'rish mumkin emas, uni faqat ruhiy nazar bilan, ruhiy nazar orqali ko'rish mumkin. Aqli tanani o'zi nima rivojlantiradi? Astral hissiyotlar ta'siriga bo'ysunmaydigan,
ijodiy tasavvur qilishni rivojlantirish, fidoilik, mehribonlik va muhabbat bilan singdirilgan mantiqiy, ishchil, aniq va muvozanatli fikrlashni rivojlantirish mental tanani to'ydiradi va rivojlantiradi. Shuning uchun ham aqlning notinch bo'lishiga va tartibsiz shoshqaloqligiga qarshi kurashish kerak muntazam ravishda. O'z fikrlarimizni anglash juda ham muhim, chunki insonning hayoti va taqdiri uni fikrlarining natijasi. Inson o'z aqliy tanasini boshqarganda u xohlagan paytda va o'zi xohlagan narsasi haqida o'ylashni o'rganadi. Ya'ni boshqacha aytganda ijodkorga aylanadi. Insonning aqliy tanasini rivojlantirish uchun ozuqa bu sof, muvozanatli, chiroyli va ulug'vor fikrlar bo'lib, ular insondagi hayvoniy tabiatni hayajonga tushirib qo'zg'atmasdan, balki neytrallashtiradi. Shu bilan birga, agar odam doimo tashqaridan kelgan qandaydir fikrlarni o'zlashtirib yursa, ongini boshqa birovning fikrlari bilan to'ydirib yursa, uni aqliy tanasi zaif bo'lib qoladi, chunki u o'sish va rivojlanishni olmaydi. Masalan, odamlar u yoki bu siyosatchini aytganlarini muhokama qilishsa yoki turli janjallar, mojarolardagi gaplarni hadib qaytaraverishsa, bu fikrlar ruhiy tananing, o'sha mental tananing zaiflashishiga olib keladi. Chunki bu fikrlar hamma fikrlar begona. Inson o'zi o'ylagan narsaga aylanadi, deyiladi juda qadimiy Upanishad asarida. Endi birin-ketin barcha tanalar va manasning pastki o'tkazuvchilari tarqalib ketgandan keyin mental tana bilan nima sodir bo'ladi? Jismoniy tana o'limidan keyin inson efir egzagini, so'ngra astral tanasini tashlab, odam o'zining mental tanasida sharqiy an'analarda samoviy jannat deb ataladigan shu pastki mental dunyoga yoki qatlamga o'tadi. Bu dunyoda odam o'ylaydigan hamma narsa darhol rupa deb nomlanadigan shakllarda takrorlanadi. Insonning fikrlari natijasida hosil bo'lgan mana shu shakllar o'sha u zich moddiy dunyoda bo'lganida yashaganda to'plagan umr tajribalari va faoliyat tajribasining davomi bo'lib, unga katta zavq bag'ishlaydi. Bilish jarayoni bu go'zal o'sha energiya qatlamida mavjud emas. Lekin samoviy jannatdagi butun hayot yoki mavjudlik yerdagi hayot tajribasini anglashga, keyin esa uni ongda o'lmas bir abadiy qoluvchi ma'lum bir zarra sifatida shakllanishiga xizmat qiladi. Jismoniy zichlikdagi, mana shu oddiy moddiy hayotdagi keyingi mujassamlanishda inson doimo ongli yoki ongsiz ravishda uni qalbida o'sha mavjud bo'ladigan doimiy ravishda mavjud bo'ladigan iste'dodlar, talant va qobiliyatlarga intiladi. Inson uchun ular o'zining eng jasur g'oyalarining haqiqiy ro'yobga chiqish natijasida samoviy jannatda shu boshdan kechirgan zavq va qoniqish holatining o'ziga xos aks sadosiga aylanadi. Samoviy jannatdagi hayoti yoki mavjudligining davomiyligi o'sha insonning aqliy tanasining sifatiga va odamning karmasiga bog'liq. Samoviy jannatdan keyin odam arupa deb nomlanadigan ruhiy qatlamning keyingi darajasiga ko'tariladi va u yerda uni tabiati hech qanday shaklga ega bo'lmaydi. Bu dunyoda insonning barcha ortilgan tajribalari va barcha fazilatlari uni yuqori, shu oliy manas qatlamiga o'tadi. Bu sababiy tana yoki kauzal tanasi deb ham ataladi va jismoniy moddiy dunyoda keyingi mujassamlanish uchun yangi inson tanalari aynan mana shu oliy manasdagi energiyaga asosan quriladi. Bu tana insonning o'lmas tamoyili bo'lib, unda insonning individualligi tajribasi keyingi mujassamlanishgacha o'lmas bir tajriba, energiya axborot sifatida saqlanib qoladi. U inson evolyutsiyasida hal qiluvchi rol o'ynaydigan o'zini anglash funksiyasini o'zida mujassam etgan. Insonning o'zini anglashining ajralmas qismiga aylangan o'sha to'liq bir mustahkam bir zarra sifatida shakllangan asl tajribalari, ya'ni insonning yuqori manas tanasi keyingi mujassamlanishlarda tegishli voqealar, yangi tug'ma qobiliyatlar, iste'dodlar, talantlarda barq uradi. Agar inson o'zini faqat jismoniy, astral yoki pastki mental qatlamning bir shakli degan noto'g'ri fikrdan voz kechmagan bo'lsa, unda uni yuqori oliy manasda mavjud bo'lish davri chuqur uyquda bo'lgani singari behush holda kechadi.
Lekin agar inson o'z-o'zini anglashni boshlagan bo'lsa, ya'ni o'z fikrlari, his-tuyg'ularini ular bilan o'zini birlashtirmasdan, shunchaki bir qismi sifatida ko'ra olsa, unda bunday odamlar yuqori manasga ko'tarilgandan keyin mana shu oliy manas qatlami va uning vakillari hayotida faol ishtirok etgan holda o'zini o'lmas individuallik sifatida anglaydi. Yangi mujassamlanishdagi mental tananing holati insonning oldingi hayotida uni qanchalik ongli ravishda qurgani, boyitgani va takomillashtirgani hamda mustahkamlanganiga bog'liq bo'ladi. Albatta, sabab va oqibat koinot qonuni ekilgan narsaga muvofiq hosil beradi. Demak, yana bir takrorlaydigan bo'lsak, mental tana quyidagi darajalardan iborat. Mental qatlamning astral tanaga tizimli ravishda kiritilgan eng past darajasi instinktiv ongi deb ataladi. Mental tananing aql deb ataladigan o'rtacha darajasi uni faoliyati insonning shu tana hayotiga xizmat qilish yoki astral tananing istaklari, hissiyotlari, intilishlari, ehtiroslarini qondirishdan iborat. Va mental tananing yoki qatlamning oliy manas deb nomlangan eng yuqori darajasining vazifasi bu kelajakdagi karmani amalga oshirish, kelajakdagi mujassamlanish uchun pastki tanalarni shakllantirish, o'z-o'zini anglash va o'lmas individuallikni rivojlantirishga xizmat qiladi yoki aynan shu uchun mo'ljallangan. Masalan, Ani Bezant yerdagi aqlning oliy aql bilan munosabat haqida shunday yozgan. Manasni inson ongini haqli ravishda mutafakkir deb atash mumkin va biz uning faoliyatini tasvirlashda shunday deb ataymiz. Mutafakkir bizning jismoniy olamimizdan beqiyos yuqori energiya qatlamlarida va sharoitlarda mavjud va shuning uchun o'zining jismoniy asbobi bo'lmoq inson miyasida to'g'ridan-to'g'ri harakat qila olmaydi. U shu miya bilan muloqotga kirish uchun o'z mohiyatining bir qismini olib tashlaydi va bu qism astral moddaga go'yo kiyinib, tug'ilmagan bolaning, homilaning butun asab tizimiga kirib oladi. Ya'ni keyinchalik o'sha jismoniy apparat batamom tayyor bo'lganida uning fikrlash tamoyiliga yoki prinsipiga aylanish uchun. Uning aksi, soyasi yoki nurlari deb nomlangan mutafakkirning bu qismi bizning dunyoviy ongimiz yoki pastki manas hisoblanadi. Va u tebranishga da'vat etadigan miya hujayralari orqali harakat qiladi. Shunday qilib, har bir mujassamlanish paytida manas ikkiga bo'linadi. Uning eng past ko'rinishi, ya'ni yerdagi aql, idrok, intellekt insonning pastki tabiati bilan chambarchas bog'liq. Va uni astral prinsipi, ehtiros, istaklar bilan singdirilgan deb aytish mumkin. Lekin boshqa tomondan u ham o'z asl manbai bo'lgan o'sha oliy mutafakkir bilan aloqa qiladi. Va haqiqatan ham moddiy yerdagi odam va uning o'lmas mohiyati o'rtasidagi ko'prik bo'lib xizmat qiladi. Bularning barchasidan kelib chiqib, shuni aytish mumkinki, hamma ko'p yodga oladigan o'sha vijdon faqat fikrlaydigan odamda uyg'onadi. Ilm fan yoki boshqa bir qandaydir sohalardagi yoki dogmalar va o'sha yolg'on munosabatlarga ko'ra yashaydigan odam uchun u uyquda, chunki bularning barchasi moddiy bilimlar va ular aksariyat hollarda vijdonni uyqudan uyg'ota olmaydi. Va faqat o'z hayoti, boshqalarga, atrofga, tabiatga nisbatan sodir etilgan har qanday xatti-harakatlari haqida o'ylash va mulohaza yuritishni boshlagan odamgina o'z ixtiyori bilan yoki beixtiyor shu boshqalarga yetkazilgan johilligi, yovuzlikni yanada aniqroq ko'rishni va anglashni boshlaydi. U bu yovuzlikni ularga birinchi navbatda o'zini qilmishlari, his-tuyg'ulari, hissiyotlari, turli kayfiyatda bo'lishlari orqali keltirganini tushuna boshlaydi. Buni anglash uni o'zining barcha bu amallari, ko'rinishlarini doimiy ravishda nazorat qilishiga undaydi. O'zining astral tanasi ustidan doimiy ravishdagi nazorat esa asta-sekin ongning salbiy ko'rinishlarini yurakning ijobiy fazilatlariga aylantira boshlaydi. Vaqt o'tishi bilan bunday fikrlash, yashash inson uchun hayot normasiga aylanadi. Inson evolyutsiyasi esa bu odatiy fikrlar oqimining yanada ulug'vor, chiroyliroq, oliy fikrlar oqimiga o'zgarishidir.
Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun katta rahmat. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatlarida ko'rishguncha xayr.